Kudret. Ha, Nillere geldik yüke. Xudo xohlasa. Bosdingizmi? Bası verdim mi? To'g'ri aytibsiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm kanali obunachilari, yaxshimisizlar? Kayfiyatli yaxshimi? Xudo xohlasa bugun hurmatli obunachilar, Dalaga tashrif loyihasini 4-sonida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Ko'rib turganlaringizda aka ukalar, ehtiyoji ildirib o'tirganim bu ilgaklari har xil aytib xato tushunmanglar. Bilganni o'tib o'tiribman. Bu palvoni bo'yna keldik bugun nasib bo'lsa. Lokatsiya sekret. Ava bugun Xudo xohlasa sizlar bilan chiroyli aytib dalaga tashrifi Xudo xohlasa oqshom Karvakda ne gap ko'rsatuvini 5-son olib edik. Bugun esa nasib bo'lsa dalaga tashrif loyihasini inshaalloh sizlar bilan 4-sonda diydor ko'rishib turibmiz. Ne bu? Qurvaqqa. İyi. Bundan ham ildiraman bir ikkini. Ya direkt yakın bak. Ha, o shu. Malikani ko'zini oshiq bo'lgan shu. Aşık olan. Ava. Endi Xudo xohlasa, avvalambor Seyid ota pirimiz deb bismillah deb shu boliqni yasini aytib, yo nasib ko'ramiz bugun bir endi. Ne gap, ne so'z. Xudo xohlasa, ha? Ha, Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa obunachilar, havo jonim ham mazali. Men bunning joylara aka ukalar to'g'risini aytsam ham kelasim keladi. Chunki men inshira kelsam davolanaman. Ko'plar ha, ey stress bo'ldim, ey bunday bo'ldim, bunday bo'ldi deb misol eng odamon mazali davo ruhiy davo bo'ladi. Elbette. Ruhiyati ko'tarish uchun bu kalladagi problemalarni chiqarib odamzod o'zi uchun ham yashashi kerak. Ini bu yer meni o'qil dorim bu yer. Shunda bu ayting, injira kelsam shu o'qil dori olgan bo'laman. Boya hisobam bir bordim, bir hazatib o'tirdim, efirda hazatib o'tirdim. Shunchaki joylarga kelsak his etaman men sizlarga aytsam. Xudo xohlasa hurmatli obunachilar, qarmoqi atak qarmoq aytib o'tiribmiz. Polvonda endi bir Xudo deb tashlab ko'ramiz. Ne gap bo'lsa bo'lar. Ko'rib boraverasizlar Aşk Xudo kalak xohlasa. bitirip vermezsen lan. Qalaqmi yerime kerak meni? Ha, Qalaq qalaq. kerakmidi bu? Tapchalar ham zo'r ekan lekin mana deysiz. Ne palvan boyu acayip. Zo'r, zo'r joy, shamol aytsangiz. Şamal ya qarang burası. Şebeke. Hozir endi buni kommentariyada lokatsiyasini so'raydilardan. Lokatsiyasini hurmatli obunachilar egasi ruxsat bersagina, ne aytamiz? Aytamiz Xudo xohlasa. Shungachalik sizlardan bir iltimosimiz, shu lokatsiyasini so'ramay turinglar. Sababi hozircha lokatsiyasini aytmay turavering, egasi kelgandan keyin so'rab ko'ramiz, ruxsat dedilar. Ana keyin aytishimiz mumkin. Shungacha sekret o'rtoqlar. Zo'r joy, gap yo'q. Chetdi. Endi O'xshi 3 keldimi? dona ildirdim aka ilgak. Ava. Ko'ramiz hozir. Balkim 4 ildirarman. Yo bo'lmasa 3 ko'ramiz hozir. Üç hem zakonmuş. Ha? Üç hem zakonmuş. Ko'ramiz hozir. Mağa qarang. Hı. Boyagi pitnakdan ekkelgan chiyonimiz qana bizlar. Dede. Rost ya. Kichkina barmoqdek, kichkina barmoqdek qara chiyon. Ana shu kerak bu yer, eng glavnisi. Hem imunnin ham bir kori bor ekan o'rtoqlar, buni endi tushunganlar o'zi tushunadi. Ses beramish bu baliq kelsa, durtamish. Albatta bugun Xudo xohlasa angri uju obunachilar birni bo'lsam tutganni shu ekranga olib qo'yib beramiz nasib bo'lsa videosini. Bugun dalaga tashrifi Xudo xohlasa, hozir 4-sonni olib turibmiz. Yana bir video olishimiz ham ehtimoli bor, chunki olib o'tiramiz o'xshaydi bu yerda. Ko'ramiz. Buni dalaga tashrifi o'zini muxlislari bor odam buni O'ktam aka. Buni hazatib bir kallasini yozib bir bu nega qarang. Qaratavering daryolarga qarasangiz bu. Kema bir yonida Jayhun shamollari esib yotibdi, en nomli. Buni o'zini ko'radigan obunachilari, muxlislari bor. Shuning uchun shularning talabi va istaklariga binoan bo'lib turibdi bu gaplar. Balıkçılar kemesi o'xshaydi bu. Muratbek, yanlışmasam. Ha, ana. Motorli kema ekan bular. He? Motorli kema ekan bular deyman. Obunachilar ko'radidan buni, yoqadi bu obunachilar. Endi bizada bir mana qarang. Bu yerda ekan shu mashinasi o'tiraqin tenda pichoq bor edi, yani uni buni to'g'riydi. Ben bunu tutup otursam alıp Ha, bering. Olib bering aka shuni. Yana bu nening do'sh kichkina ekan. Ana bosh. Hurmatli obunachilar, o'tiradigan joylar ham dahshat. Xudo xohlasa bismillah deb nasib bo'lsa. Qayda yursam sog'intirar. Hey ona yurtim tomonlari. Hayolimdan yetmez sira eser Ceyhun shamollari deya ashula bor edi. Ana shu ashula 23 aytilgan shu. Şamarlı şu açılgandı. Bilganlar kommentariya yozib bersin. Palvon Mahbir o'zi haqiqatdan palvon. 10 gram dosh bo'larmikan bunga ikkitamaga yo 20 gram ataymikan? Bilmasam gör. 20 gram ehtiyoji ataveraylik buni. Uzoqqa tashiman desang og'irroq etgan yaxshi. Qayda yursam sog'intirar. Akkin joyda og'irroq ham bo'lgani yaxshi. Shuni aytaman axir. Ona yurtim, ona aka getdi, ilgak uchi bir quruqqa bilan tuting. Dur qarab, dur bir mek. Ha, gitib bor, tur bir. Yuvermang aka. Bir qaytib kelasi keladi, bir ketadi. Yuvermang. Ana, dur qo'y, men chiqarib bermasang. Albatta. Qidirib bir bu. Geldi bu yana biz. Xayolimdan yetmaz sira eser. Bu dosh ildirishga qaranglar. Endi baliqchilar o'ldiradi meni so'kib. Shu yetib baliq ildiradi meni. Ey seni palaningga palanatin. Tutolmayacak bo'lsang nechatasan bu nega borib deb. Aralash. Ko'ngil qo'rqayaq aka bu. Kelasin keladi. Nishatin tutolmasam ham ishira. İşine oraya düş. Hoz. Kelasim keladi axir nishati aka. Ayağını neye basıp koyun? Uçağı da olmaz. Buni baribir bugun baribir ko'pchilik havosi bor. Mana qarang, kalla og'riq zonasidan chetdamiz. Haqiqat. Ina o'rtoqlar, obunachilar so'ksangizda so'karsizlar. Inshatib ildirdim buni ina. 2 dona o'nliqi 20 gram etdimdan doshini. 20 gram dosh ham xiyli joyga ko'chiradi bu mir bilan atib o'tsangiz. Ese eke endi boshlab kisina buni qurvoqqani ildirsam. İldirgan. Ne gap bo'lsa bo'lar, hang. Hurmatli obunachilar, toza qurvoqqani rezin xiylisi o'zlarimizni u yonda paydo bo'libdi. Yangi bozorda oldik. Nechikina ildirsam ekan buni endi. İs verem ekan bu. Yo'q, rezin isi. Sen ne oğa iledi ekan? Men bilinman aka. Necha deb? Ehtiyoji. Bilsin, ildirib qo'yaq. Ildirdim aynan. Qag'anni chiyon ildir. Qana chiyoningiz? Chiyonni Murod akamda. Ikkala bering. Murod aka, chiyon neydi? Ikkala shu ildirib beraversan. He? Shu yerda ildirib beraversan. Voz. İban aka, İban ataq boramiz. Shamol bo'lgani bilinmaydi ham turgandir u aka. Shamolda, qalaqda bilinmaydi ham, qalaqda. Aka, avvalan bo xudo. Bitta aka. He. Hali bu 20 gram ham ozlik qanchaga o'xshaydi mana. Qana, ne chiyon qana? Chiyon bu yoqda Murod akam yonida o'tadi. Murodjon akamim ina biza bilan shu yerda xudo xolasa. 20 gram Doş aytasama, Hava 20 gram ham ozlik etdi mana. Ya Inanaveramiz. Şamalda uchib turibmi? He? Şamalda. Selgina qayadi-ku. Ha. Ya suva tushgandan keyin bir yerda tursa kerak menimcha, yana bilmadim. Keling qaning. Qani. Akşam bir pitnakdan bir ekaxonimiz bor edi. Qissani yeyib bilib sen dedi, sen iddirib bir yemekle chiyon emas u dedi. Bana gedadidan yo'rta ko'ratib, o'zim ham baliqqa qiziqaman dedi. Aytdim, yaxshi. O'ktam akamdan beri berdilar. Chiyon hozirgi chiyonlar ham Murat aka sel kechroq. Ilgaka ilmajak bo'ladi, mana bu yana to'lanib. Berib indiramiz. Mama ya biz shu yerda batdi mama. Ne onu? Ama. Şah ne? Eke biri piri hakiki şu atakarmak. Bo'ldi tamam. Qarg'ani aytib o'tirmadi. Balg'ani bo'lmaydi. U gapingda jon bor. Uning uchun imiqqina joy kerak. Birisini emelladim. Joy kerak. Yo'qdan birisini emelladim aka. Dedik bize yosh vaqt. Bola vaqtimiz. Bola vaqt. Hozir ham bolasan-ku-da yaxshi. Sen 70 yoshga kelsang ham bola olasan, sen bilasan yaxshi. İri chiyonlari ku bora kudan. Buvang 80 da o'tib ham bola olib ketdi, bildingmi? Ha. Sen ham shu gap shu. Ana seni. Chiyon zo'r ekan lekin. Nerine bakıp qo'yibmikan buni yo o'zi atizida bormikan? Yo, o'zi atizida bor ekan, dersli yerda bo'ladi ko'p ish. Yomon zo'r ekan lekin dejekman. Ashanga bildir endi. Hammasini ildidan shig'ib ettirib otib qo'yasan. Bu yerda aka Ya? Ha, ne diyecekmen? Bir atak qanaqa atsak ilishim besh bo'lsa damar samar. Endi u aka xudodan u Murod akam neydan biladi uni? Qiziq savol beradi. Murod aka meni davlani aytadi bu. Vah. Ha bu genimiz ayting beri. Yerken astakka. Meni ildirme lekin. Meni ildiradigan ijozatini etme bala. Qani? Ya bu bismillahirrahmanirrahim. Knopkani bosib tur. Juana. Nereye gitti bu? Cho'p to'lanib ketdi o'xshaydi. Ne yok. Chiqirdatib, chiqirdatsang o'raydi o'zini. O'zini chiqirdatsang o'raydi astakkan. Az az. Ana shesi. Bo'ldi, tashlab qo'yash endi. Qo'yib qo'y bir yerda zunchib qo'yasan ha. Az. Yo'q, u yerda bo'lmas bu. Kelarmi ekan u? Yo'q, bo'lmaydi u gaping. Bo'lmaydi u gaping. İşte Chingildovuqni ildirmadingmi ama? Chiqirdovuq. Az. Ashat qo'yib qo'y, ashatda. Bo'ldi, ishini Ashat hozircha turaversin. Ha. Xo'sh. Assalomu alaykum. Usta yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Oydinmisiz? Shukr. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oydinmisiz? Havo. Avval ahvoli. Derib hammasini ayttirib tashlashak bo'ladi ekanman. Ha buni so'ngi va. Yaxshi. Odil aka uni instrumentlar keldingizmi? Ana. Ikki olib kelmasangiz bo'lmas edi. Boricha amallarimiz bo'lsa. Bu yo'llardan bo'lsa lekin Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, ata qarmoqqa atib bilganimizcha atdik o'zlarimizcha, endi bilinma. Bu ham chetga chiqib ketdi-ku bu. Aqlni arada xun. O'lyaymanmi? He? Hakkını abi. Bir hakkın bir hakkı da hakkın ki. Kimimiz çonkır mıdır bir? Va. Bektam aka, bizlar bu bizlar neyimiz lekin Pingine bildirmeyecek. indirmaydi lekin bu inanavering siz. 100% doğru bu yaşam. Mana shu uzoqlatmaysiz buni. O'zi bilgan ekanman men aka. To'xtang, to'xtang. Yo'q, hozir. Qaytadan ayıraman. İlişip kaldı okuyla. Yo'q, yo'q, prosta akıp ketib turibdi-da. Ha. Aka, necha etsangiz ham duosh yengil. Bo'ladi shu. Bo'ladi, ana shu şu bo'ladi. Dim zo'r oldu. Dam daxil oldu zaten. Xo'sh, hurmatli obunachilar. Atak qarmoqqa atdik xolasha. O'zi shu yana duoshi bilib olgan ekanman kudan. Birinchi doshim ben bilib olmadim o katta raqam. Endi zelal yo'q. Hozir Yere gelecek biz bilmedik ya uka. Hava, biz Yerga sekin kelgan- chapalashtirdik. Ava. Shura qurdik, yangilik bo'lsa, natija bo'lsa, xudo xolasa videolarni qo'yib ko'rsatib boraveramiz. Obunachilar, sog' bo'ling, salomat bo'linglar, video ko'rishda davom eting. Bir laykini bosib qo'ying.